hikoya aqlli xotinlar erlar baxtidir bir odam juda aqlli va odobli islom tarbiyasini olgan qizga uylandi u odam xonimidan juda mamnun uylarida g'alava g'avg'o yo'q edi bu yigit bir kun do'stlarining huzuriga bordi u axloqsiz odamlarning xotinlarini unday urdim bunday urdim deb maqtanganliklarini eshitdi yigit hayrat bilan ulardan so'radi nega xotinlaringizni urasiz hech gunohi yo'q xotinini urib bo'ladimi do'stlar dunyoda bundan oson narsa yo'q uyga bir qadoq qiyma go'sht olib kelasan qiymali suyuq ovqat tayyorlab kelsa boshqa ovqat yeyishni xohlayman deysan deb aql o'rgatibdilar yigit ertasiga kechqurun uyga kelib dasturxon oldiga o'tirdi xonimi qiyma solib tayyorlangan sho'rva olib keldi ul xotiniga jerkib men kartoshka bilan qiyma yeyishni xohlayman dedi qiyma ham bor dedi xonimi men tok bargiga o'ralgan qiyma xohlardim u ham bor hojasining odatlarini juda yaxshi biladigan odobli xotin eri xush ko'radigan barcha narsani qo'lidan kelgancha harakat qilib tayyorlagan va uning ko'nglini olgan edi yigit ertasiga yana do'stlari oldiga chiqdi ular darhol qiziqib so'radilar nima bo'ldi xotiningni kaltakladingmi yigit bo'lgan voqeani aytgan ekan do'stlari sen baxtli ekansan xotining aqlli chaqqon ayol ekan debdilar izoh va o'git albatta xonimlar aqllarini hojilarining qalbini qozonish ko'ngillarini olish sevgi va mehriga erishmoq uchun qo'llashlari zarurdir islom axloqi bilan tarbiyalangan xonimlar allohni mamnun etmoq uchun hojilarini mamnun etmoqliklari kerakligini biladilar erini mamnun etmagan xotinning yo aqli oz yoki fahmi yetarli emasdir diniy mezonlar eri harakat qilish olloh va payg'ambar alayhissalom va hojilarni mamnun etish ularning sevgisini qozonish aqlli xotinlar uchun qiyin ish emasdir aslida xotin erining qadrini bilmasa yoki uning hurmati balandligini anglay olmasa bu juda ham xatarlidir xotinlariga haqsiz aziyat yetkazgan erlar esa jahannamdagi azobli otashli yerlarga tushsinlar xotinning eriga xizmat qilishi diniy bir vazifa bo'lgani kabi erning xotin haqqini ado etishi ham ollohning bir amridir farzidir alloh amrlari doirasida hojasiga xizmat qilgan jannatiy xotinlar do'stlarga muborak bo'lsin bu amrlarga erishgan xotinlariga yaxshilik qilgan ularning mehri va muhabbatini qozonganlar qanday baxtlidirlar ular uchun jannat bor turli bahonalar bilan uydagi xotiniga aziyat yetkazadigan begunoh xotinini bolalarining onasi uyini sarishta etuvchi qiynagan mol mulkini ehtiyotlovchilarga qo'l ko'targan azob beradigan din iymoni bo'lmagan bilmagan johil erlar uchun jahannam doimo bor bo'lsin degisi keladi odamning iymonli axloqli yaxshi fe'l atvorli aqlli musulmon hech bir gunohi yo'q hatto ba'zi mayda chuyda arzimas xatolar uchun ham xotiniga qo'l ko'tarmaydi begunoh ayollarga qo'l ko'tarish musulmonlikka ham insoniylikka ham sig'maydi